Demak, biz baraban aylantirib avtomobillarni yutuqlarini aniqlashni boshlaymiz. Birinchi ishtirokchimiz, sizdan boshlaymiz. Aylantiring, marhamat. Qattiq. Keling singlim. Mohigul Komilova, Farg'ona. Keling, keling, keling. Quva. Ko'ramiz Mohigulni birinchi imkoniyatiga nima tushadi. Balkim birinchi imkoniyatni o'zida 10x tushar. Qarsanglar, olqishlab turamiz. Mohigul qaramang, ko'rmang ham, kuymang ham. Ham bo'ladi. 10x tushadigan bo'lsa shunaqa ham tushadi, ko'ramiz. Qarsanglar, yaqinlashyapti o'rtoqlar. Biroz o'tib ketdi. Yomon o'tib ketdi. Yomon emas natija ko'ring. Jeskodan, demak, Damas plus muzlatgich plus gaz plita. Zuhraxon keling. Yomon emas natija, yomon emas. Oddiy Damasdan ko'ra Damas plus yana ikkita mashina texnika. Tabriklaymiz. Rahmat. Baraban siz aylantirasiz. Xo'p bo'ladi. Keling. Adham Rahmonov, Samarqand, Toyloq. Birinchi imkoniyat. Endi hozir birinchi imkoniyatda nima tushsa tushadi. Shundoq. Ha, balkim 10x ham tushishi mumkin, 3 quti tushishi mumkin. O'rtoqlar 10x ga yaqinlashyapti, qaranglar, Samarqand. Qarsak chalib qo'llab-quvvatlab turamiz. Nahotki Samarqandga boraman? Yana Samarqandmi? Nahotki Toyloq? Qarsanglar o'rtoqlar. Nahotki Voydod? Toyloq! Hamma yoq bombaloq bo'ldi. O'tib ketdi. Ya bitta qarsak, bittaga ham sag'al sekin aylantiribmizmi singlim? Zuhraxon keling. Hozir bundan ham yomoni bo'ladi, ko'rasizlar. Diqqatimizni baravanga qaratamiz. Bo'sh yo'lak, bo'sh yo'lakka tushsa ham 10x. Demak, 10x yutish uchun imkoniyat yana bittaga ko'paydi. Qani ko'ramiz. Keling. Andijondan, Jalaquduqdan tashrif buyurgan ishtirokchimiz Dilafruz Abdurahmonova. Ja xursandsiz? Lekin biron marta hali barabanga qaramadingiz. O'zi nima bo'layotganini bilyapsizmi? Bilyapman. Yo tush ko'rayotganga o'xshaysizmi? 10x ga yaqinlashyapti o'rtoqlar. Qani, qarsinglar. Nahotki yana Andijon. Andijon! Voydod, voydod, voydod. Sal qattiq aylantir, aytdim sanga, sal sekin aylantirdim. Yo mayli, yomon emas natija. Demak, Jeskodan Damas. Zuhraxon keling. Jeskodan Damas. Andijondan kelganlar qarsanglar, tabriklaymiz. Damas naq. Ana endi qarang, sizga Damas tushdi. Sizga ham Damas, singlimizga Damas plus muzlatgich plus gaz plita. Xullas, sovg'alar naqd. Ana endi 10x uchun bellashuv. Kimga 10x tushsa, shu sovg'a bizda qoladi. 10x bilan ketadi. Tushunarlimi? Sizga galingiz. Aylantirasiz. Yashang. Keling singlim. Farg'ona Quva. Mohigul Komilova. Xo'p, ko'ramiz nima tushadi. Ana endi o'rtoqlar 10x uchun bellashuv. Bizda 3 quti yo'lagi ham bor. Agar 3 quti yo'lagi tushsa, 3 quti yo'lagi orqali ham 10x yutib olishi mumkin. Demak, Mohigulni navbatdagi yutug'i bu yana Jeskodan Damas plus muzlatgich plus havo sovutgich. Qarsanglar. Zuhraxon, yo'lini olib tashlaysiz. Sizni kelingiz o'rtoq prokuror, marhamat. Xo'p bo'ladi. Qani, aylantiring. Ana, yashang. Adhamjon, Samarqand, Toyloq. Endi tushar. Ha? Endi tushar. Nima deysiz? Endi tushar deyman. Endi tushadi. Nima, kelin bilan gaplashdingizmi? Yo'q, bir marta orqaga qaytdi, bir marta o'tib ketdi, shunaqa bo'ldi. Qo'ng'iroq qildingizmi? Alo dedingizmi? Nahotki, qarsanglar o'rtoqlar mana. Yaqinlashyapti yana, yana. O'taqo. Masalan, yoningizda turing. Shu yerda turing. Masalan bo'lmayapti. U yoqqa o'tib ketyapti, bu yoqqa o'tib ketyapti. Xo'p, qani? Adham. Jaqatdim bo'lmasin. Ana. Andijondan kelgan ishtirokchi qarsaklar qo'llab-quvvatlab turamiz. Nahotki Andijonga boramiz yana. Xudo xolasa. Navbatdagi yutuq demak yana LC'dan Damas Plus maishiy texnika. Zuhraxon keling. Aylantirasizmi? Tez-tez olib ketsanglar-chi. Senim olaylik tez-tez mana tayyor 10x bor. Tushsa bo'ldi, tushsa bo'ldi. Qani Farg'ona Quva qarsanglar. Sizlarni qarsanglar eshitilmayapti, yetmayapti. Mana 10x ga yaqinlashyapti. Nahotki 10x. Mohigul qarsanglar o'rtoqlar, yaqinlashyapti. Nahotki qo'sh. Mohigul qarang. Bitta dona ham qoladimi? Bitta yo'lak qoldi-ya, bitta yo'lak. Keyingisiga o'tganida 12 edi-ya. Mohigul aylantiring. Voy, mana. Yashang. Atqami chaqirmasa ham chiqib kelaverar ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mani galim yetdi mabodo. Mabodo men Damas chiquvdi. Yaqinda uylanaman, to'yim. 12 bermaysizlarmi deb indamay chiqib qolaverar ekan. Biroq ke deganim ham yo'q. Xo'sh, ko'ramiz. Mana yaqinlashyapti. Demak, Samarqandga borishimiz ancha yaqinlashyapti. Ancha. Ko'z tegmasin, yaxshi. Zuhraxon keling. Samarqanddan o'tib ketdi 12. 12 ga ancha kam qoldi. Aylantiring, aylantiring, aylantiring. Qarang, keling opa. Balkim hozir tushar. Balkim. Hech kim bilmaydi. Andijon. Qo'llab-quvvatlab turamiz. 12 avtomobili. Nahotki! Zuhraxon! Endi tushmasa bo'lmaydi. Endi yomoni bo'ladi, o'rtoqlar ko'ringlar. Adham, Mohigul ko'ringlar. 1 2 3 4 5 6 7 ta yo'li. Tushsa bo'ldi. 8 ta o'zi bilan. Opa, opa, meni yo'qlab keling. Yana nima qilib bering? Yana nima qilib bering? Opa, sizni navbatingiz qarang. Qattiq aylantirib bersangiz bo'ldi. Mohigul, ko'zni yuming, bak keling. Yuming ko'zingizni. Ko'rmang ham, kuymang ham, qaramang mana menga. Bo'ldi. Xo'p, Farg'ona Quva imkoniyat zo'r. Qarsanglar, olqishlab turamiz. Ko'ramiz, yaqinlashyapti o'rtoqlar. Nahotki 10x! Nahotki! Nahotki o'rtoqlar! Nima tushdi? Ha? Nima tushdi? Zuhra! Shunda ham tushmayapti-ya. Endi yomoni bo'ladi. Aylantiring, Mohigul. Qani? Ha, qattim. Qani? Boring. Kelin boshchani ismi? Mohichehra. Mohichehra. Nima ish qiladilar? O'qiydilar. O'qiydilar. Siz ham o'qiysiz? Yo'q, men tadbirkorman. Sovchilikka borib, to'y kuni ma'lum, xudo xolasa, unashtirishdi. Endi hozir qarangda, Mohichehra, men senga 12 olib boraman deb ayt. Ayt. Chiqsin keyin aytamiz. Yo'q, hozir ayt. O'shanda chiqadi. Ayt. Ayt. Mohichehra, men senga 12 olib boraman. Chiqadim endi. Mana ko'rasan. Mana qara, mana. Mana qara. Mana. Mana ko'r o'zing. Mana qara. Qara! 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 Mana! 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 Atrofingga nazarlar solib mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k Jiguli, ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan. Qarsanglar bo'lsin, tabriklaymiz. Azizlar, va nihoyat Onix g'olibi aniqlandi. Qarsanglar, tabriklaymiz. Mana ko'rdingizmi? Kelinni oyoq qutli kelib, to'g'rimi? Kelinni agar olib kelganida, u hali yutib ketgan bo'lardi. To'g'rimi? Men chaqirdim, endi uyat bo'ladi deb endi. Ya, uyat qolibdimi? Ya, bo'ladigan ish chiqdi. O'zi omadli u. Mana qo'shaloq kelinni oyoq qutli kelgani shu bo'ladi. Shundoq, shundoq. Ham kelinli, ham xotinli bo'ldi, ham moshinali bo'ldi. Qarsanglar. Kelinglar sizlar. Sizlarni tabriklaymiz. Sizga mana Damas muborak bo'lsin, ko'taring. Sizga mana Damas plus muzlatgich va gaz plita. Sizga mana Onix. Aha. Ko'taring siz ham. Ko'taringlar. Mana o'rtoqlar, omad shouda hech qanaqa tanish bilishchilik yo'q. O'zinglar ko'rdinglar. Hammasi haqqoniy, shaffof. Onix Samarqandga, mana Andijonga Damas, mana Farg'onaga singlimiz muzlatgich, gaz plita, Damas, qo'shaloq. 1753 avtomobil Andijon Jalaquduq. Muborak bo'lsin. 1754 avtomobil Farg'ona Quva. Va omad shou teleoyini bugungi sonida 1755 avtomobil Samarqand Toyloq. Tabriklaymiz. Yutuqlar muborak bo'lsin. Sizlarga kattakon rahmat. Sovg'alarni topshiring. Xush kelibsizlar. Yutuqlar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Yana kutib qolamiz. Bayraminglar muborak bo'lsin. Kuzatib qo'yamiz.